assalomu alaykum bugungi tahlilimizni boshlaymiz xudo xohlasa bu tahlil qilishdan oldin sizlar buni yaxshilab ishlab chiqqan bo'lishlaring kerak ho'p reytingda eng asosiy narsa Analyze qilib olish listingham ya'ni gost qilib olish o'zi qaysi so'z kelishi mumkin ana shuni bilib olsanglar osonroq topasizlar bu manimcha ikkinchi pessejimizdan bo'lsa kerak chunki yigirma birdan boshlangan savolimiz Xo'p, nima haqida gap ketyapti e, belgilab olishimiz uchun demak e, flexible working haqida ketayotgan ekan ana shu bizaga chegara bo'ladi Biz flexible workingni e, topib borishimiz kerak keyin how to organize flexible working demak e, flexible workingni qanday tashkillashtirsa bo'ladi birinchi qilinadigan ish biz kalit so'zimiz demak trust your employees, ishchilarga ishonishimiz kerak ekan ikkinchisi ta'minlang ularni providehem kimni ya'ni ishchilarni ta'minlash kerak aniq bo'lgan clear nimadir bilan ya'ni bu yerda cleardan keyin man bilishim kerak nima kelishi mumkin ot so'z turkumi kelarkan chunki clear sifat bo'lgandan keyin undan keyin ot keladi ana undan keyin mana bu betda artikl yo'q shuning uchun otimiz yo sanalmaydigan bo'lishi kerak yoki sanaladigan e, ko'plikda bo'lishi mumkin demak javobga qaraymiz flexible working keldi bizarga ke, mana flexible working one word esa ds uh, trust deyapti all flexible workers should be trusted flexil uh, mana all flexible workers should be trusted demak hamma ishchilarga ishonish kerak mana bu yer ketdi de, katta ehtimol shundan keyin javobimiz keladi demak ta'minlash kerak ana trust and given deyapti demak given berish kerak ana shu provide bilan given sinoim bo'ldi given well -defined. ana good job well defined ga sinonim ana objectives degan narsa bo'lar ekan demak to'g'ri javob mana bu yerda de, objectives degan narsa bo'ladi mana bu yerda objectives qo'yish kerak ma'no bir xil chiqadi mana well defined objectives from the start and their contribution keyingi savolga uh, o'tamiz mana base measurements of performance on their output bu kalit so'z vazifasida ishlatilishi mumkin sizlarga ana in endi initially demak ikkinchi savolimizda nima so'rayapti Avvalan bor deyapti hav nimadir qilib olish bo'lishi kerak ekan mana mana bu e artikliga e'tibor beramiz demak katta ehtimol bilan sanaladigan birlikdagi ot kelish kerak mana bu of ham bizda kalit so'z of progress hd har kuni progressning ya'ni o'sishning nimadir bo'lishi kerak ekan endi shuni topamiz demak kelgan joydan it can be demak davom etamiz mana bu kelgan joydan ho'p objectives from the start their contribution should be assessed according to their outputs as opposed to the time they theen on the job Demek mana bu gapni erdi bizaga initia nimadir in bo'lishi kerak progress manga kalit so'z bo'ladi hopimplmentchinyour businessslousdemak so Uh, progress yo'q then i recommend perhaps setting up and of the day reviews to see how much progress ha uh, bo'ldi javobni to topdim demak man sizlarga like uh, rekomendatsiya beraman deyapti ya'ni o'rnatib uh, olinglar har kunlik mana kunning oxirida and uh, of the day each day ga sinonim bo'ladi review o'rnatib olinglar deb aytdi ya'ni kunni oxirida uh, review bo'lishi kerak ya'ni qanaqa review qanchalik o'sish bo'lganini ko'rsatadigan review demak o'sishning reviyusi degan bo'ladi to'g'ri uh, javob bu yerda have a review deb qo'yamiz ana shuni tekshirib olishda ham ilojiz bo'ladi demak review dan oldin e a artikli kelishi mumkin An ana shunaqa ana endi undan keyingi savolimizga o'tamiz keyingi savolga o'tsak make sure ya'ni ishonch hosil qiling xo'sh uh, is something accessible to give details of colleagues location ha bu ham ot kerak bo'ladi nimadir imkon bo'lishi kerak ya'ni nimadir bor bo'lishi kerak nima uchun desa to give details of location ya'ni jamoaning joylashuvini ko'rsatib berishga qodir bo'lgan ko'rsatib berish uchun nimadirga kirish imkoniyati bo'lishi kerak deyapti nimadirga kirish imkoniyati bo'lishi kerak o'sha nimadir jamoani ko'rsatib berish kerak demak bu yerda kalit so'zimiz location also able to make sure. As all parties find their feet with the new setup, this contact can slowly be reduced. Demek bir de ona kadar yok. In my eyes, it's also vital that ana, and she also vital kupınca reading de, make sure get yes, seen on book kilar. Vital that there is shared calendar access ana kalendariye kırış access buzun, for everyone so that ben bu tuğunu unluge so that bilen bir Yani tuğya maksatı bir adı. So that am. So that çünkü şunu buzun ki people can see where they call are each day. mana can see where their colleagues degani eh? colleague location degan. demak javobni topdim Men o'sha access qiladigan narsa nima ekan bu yerda calendar ekan <laughs> uh, demak manda shar kalendar olsammi yoki kalendar olsammi degan muammo bo'lsa tepada qarangman bitta so'z oling deganmi ikkitami demak one word only degan o'zi dastlab birinchi shunga qarashim kerak edi demak bitta so'z olingan calendar kalendarni oldidan a kelishi mumkin Bu, mana shu gapni parafrazsi mana mana bu bilan bir xil kbu gap bilan bir xil keyingisiga o'tamiz demak use pro demak bu yerda manga kalit so'z imi degan so'z ya'ni uh, mana shu imitga o'xshagan programmalardan foydalaning uh, foy nima qilish maqsadida gap o'rtasida to kelsa maqsad to of demak ruhlantirish kerak ekan a imitdan foydalangan holda ruhlantirish kerak nimanidir ishchilar orasida different types of something. samsing ham katta ehtimollik bilan ofdan keyin ot kelishi kerak uh, demak imit topa olishim kerak I meet I'm going them they make. I meet for example is a tool and which allows all forms I mean, allows the they make in course the different types of the all forms of the all forms of collaboration degan narsa bo'ladi bo'ldi demak collaboration, ya'ni hamkorlikda ishlash between marka tem bo'lib, mana bunaqa bitvin turibdi ishchilar orasida iMeetdan meedan nima maqsadda ishchilar orasida hamkorlik bo'lsin deyapti mana bu gap ham o'sha narsani beradi iMeet <imit> for example is a tool which allows all forms of collaboration, ya'ni hamma hamkorlikda qo'llasa to screen sharing deb demak to'g'ri javobimiz bu yerda T ga chizib qo'yamiz Collaboration degan so'zimiz bo'ladi de. keyingi bo'limga o'tsak ana endi aloqada bo'limga kirdik benefits of flexibility ya'ni flexibility ni foydalari haqida gap Flexibility degani o'sha ishda işte, e, jadvali ish jadvali desa bo'ladi birinchi foydasi demak gri productivity bo'layotgan. ekan javobimiz shundan keyin keladi mana shu productivity ni ko'raman keyin less deyapti de, kamroq nimadir bo'larkan from collegues ya'ni jamoadoshlardan nimadir kamroq bo'lishi haqida man topishim kerak demak o'sha n experience, employees are often more productive working ana more productive working topdim demak bu greater productivity productivityga sinonim shundan keyin javobim kelishi kerak nimadir kamroq bo'ladi ishchilar orasida ishchilar ham mangaham kalit so'z uh, they can work exact hours ana uh, exact hours ya'ni flexibilityda ishlasa shunaqa foyda bo'ladi dedi they want and don't have to cope with distraction caused by other employees bu yerda employees manda a sinonim bo'libdi demak nima kam bo'lar ekan don't have to up with distraction demak distraction bo'lmaydi bu bo'linish bo'lmaydi bu deb javob berdi javobimiz ikkinchi foydasi less distraction degan javob bo'ladi -de. keyingi savolimiz increase in nimanidir o'stirar ekan, bu ham foydalaridan o'sha nimani o'stirishini topishim kerak undan keyin more motivated staff kelyapti Men more motivated staffni belgilab qo'yaman nimaga o'tib ketmaslik uchun demak boshladik being outside the confines of the office walls also appears to to foster creativity. In addition sfmoe motivatedha more motivated Aha, degan so'z keldi demak mani javobim mana bu gapda bo'lishi kerak nimani o'stirishini topishim kerak being outside the confines of the office walls, ya'ni uh, ishdan işte tashqarida bo'lish deyapti also appears to foster ana foster degani developga sinonim bo'ladi biror narsani rivojlantirish demak creativity degan narsa bo'lar ekan javobi demak o'stiradi nimani kreativityni o'stiradi keyingi javobim mana shu ana endi oxirgisi more motivated staff ketdi oxirgi gapimdan chiqadi o'zi bittagina qoladi demak greater success for the company with staff recruitment and something deyapti demak staff recruitment tagiga chizib qo'yaman buni osongina topsam bo'ladi chunki manga tayyor kalit so'zim bor mana staff recruitment tayyor turibdi demak greater success for the company kompaniya uchun juda katta muvaffaqiyat bo'ladi nima muvaffaqiyat bo'lar ekan demak staff recruitment ekan birinchisi ishchilarni topish va nimadir demak uh, in terms of business aha biznes bo'yicha dedi helps yordam beradi we talent recruitment ana yordam beradi nimaga bu yordam man bu this degani mana bu flexibility degan flexibility yordam berar ekan nimaga topishga we top talent recruitment demak rekruitmen topishga va staff retention ana and retention degan so'zlar retention degan saqlab qolish demak mana bu yerda retensionni qo'ysam bu yordam beradi rostdan ham ishchilar topishga va ularni saqlab qolishga rahmat shunaqa